Bugünkü mavzumuz edebiyatşünaslık ve edebiyat doğrusundaki fen, edebiyatşünaslık tarihi diye namlanadı. Malum ki her bir fen, malum bir sahanı organişke, tatkik etişke karatıladı. Edebiyatşünaslık ise bir vasıta bedi edebiyatını organadigen fenler sırası gekiradı. Edebiyatşünaslık filologiyanın muhum tarmağı hesablanadı. Bu fen başka fenler bilan bir vasıta alakadarlıkta, hususan tilşünaslık, tarih, felsefe ve başka fenler bilan alakadarlıkta bedi edebiyatını organadı. Bedi edebiyat ise insanşünaslık değiladı. Edebiyat deganda biz juda ko'p narsalarni nazarda tutamiz. Chunki insonning hayoti, insonning turmushi azal-azaldan adabiyotda aks etgan insonning fe'l-atvori, turmush tarzi, uni kiyinishi, kishilarning o'zaro munosabatlari bu adabiyotning mavzusi bo'lib kelgan. Shuning uchun adabiyot aytish mumkinki, bu inson hayoti bilan bog'liq barcha narsadir. Edebiyatşünaslıkta ise bedi eserlerinin hususiyetleri, bedi eserlerinin mavzusu, onda insan obrazı, insanın hayatı kanday aks ettirilgenliği doğrusu da mülahaza yürütüledi. Edebiyatşünaslık bedi eserlerinin hususiyetlerini organarken bunun dikkat merkezinde elbette insan duradı. Şunun için bedi eserlerini tasniflaganda bu eserler kaysi mavzuda yaratılgan, bu eserlerde kaysi davr hodisalari qalamga olingan degan savollar diqqat markaziga qo'yiladi. Shundan kelib chiqqan holda badiiy eserlar mavzusi tasniflanadi. Bunda demak tarixiy mavzudagi asarlar, zamonaviy hayot haqidagi asarlar va hokazo tarzida asarlar guruhlarga ajratiladi. Badiiy adabiyot insoniyatni, turmush tarzini, insoniyatni tarjimai holini, insonning ichki va tashqi dunyosini aks ettiradigan o'ziga xos oyna sanaladi. Adabiyot san'atning fan va san'atning biror bir turi insonning hayotini, uning ichki va tashqi olamini adabiyotchalik keng manzarasini tasvirlab berolmaydi. Shuning uchun adabiyot barcha davrlarda odamlar uchun o'ziga xos hayot darsligi vazifasini o'tagan, odamlarni deylik turmush qiyinchiliklaridan asragan, avaylagan, hayot yo'llarini ma'lum ma'noda yoritib turgan. Endi adabiyot har doim hamma zamonlarda odamlar uchun eng zaruriy bir ma'naviy ozuqa manbasi bo'lib kelgan. Chunki adabiyot deganda biz Allohni ham yoki bo'lmasa dafn marosimlarini ham, to'ylar, bayramlar va hokazo va hokazolarni nazarda tutamiz. Odamlar yig'ilgan, odamlar to'plangan joyda, yoki odam yolg'iz qolgan paytida esa albatta uni xayolidan, ko'nglidan xilma-xil tuyg'ular, kechinmalar kechadi va ular qaysidir tarzda odamni fikri xayolini band qiladi. Mana bu narsalar adabiyotda aks etadi. Bu odamni xayolida, tushunchasida, dunyoqarashida aks etgan narsalar maqol shaklida, topishmoq shaklida, ertak shaklida, qo'shiq, doston shaklida namoyon bo'ladi. Ma'lum bir tartibga tushadi. Bular badiiy adabiyot sanaladi. Badiiy adabiyotda aytish mumkinki, insonning hayoti va uning ichki va tashqi dunyosi aks etadi. Adabiyotshunoslik adabiyotning badiiy asarlarning mana shu xususiyatlarini o'rganadi. Shuning uchun badiiy adabiyot qachon paydo bo'lgan bo'lsa, adabiyotshunoslik ham o'sha paytda paydo bo'lgan deyiladi. Adabiyot nima uchun paydo bo'lgan degan savolga ham adabiyotshunoslik javob beradi. Bunda demak odam o'z hayotini go'zallashtirishga, o'z hayotini mukammallashtirishga asrlar davomida azal-azaldan intilib kelganligi ta'kidlanadi. O'sha ertaklar, qo'shiqlar, dostonlarni mag'zi mazmunida insonning mana shu istagi turadi. Adabiyotshunoslik esa asarlarning bag'ridagi mana shu haqiqatni ochib beradi va mana shu haqiqat bilan bizni yaqindan tanishtiradi. Shuning uchun
adabiyot badiiy asarlarning o'zi singari qadimiy fan sohasi sanaladi. Adabiyotshunoslik barcha fanlarni, ijtimoiy gumanitar fanlarni yoki bo'lmasa yulduzlar ilmi bilan bog'liq astronomiyani, biologiya, boshqa-boshqa fanlardagi eng yaxshi ma'lumotlarni ma'lumotlarga tayangan holda badiiy asarlarni tahlil qiladi va bu badiiy asarlarda insonning qiyofasi, insonning hayoti qanday aks etgan degan savolga javob beradi. Shuning uchun adabiyotshunoslik arxiv bisoti sifatida saqlanadigan fanlar sirasiga kirmaydi. Aksincha, adabiyot har doim, adabiyotshunoslik har doim hayot bilan hamqadam bo'ladigan, bizni hayotimizga xuddi badiiy asarlarni o'zi singari singib ketgan fanlar sirasiga kiradi. Unga biz har doim hamma vaqt duch kelamiz, faqat ba'zan sezamiz, ba'zan sezmaymiz. Chunki biz bugun ko'plab o'sha teleko'rsatuvlarni ko'ramiz, filmlarni tomosha qilamiz, teatrlarga borganimizda biror bir spektakl haqida fikr bildiramiz. Mana shuni o'zi ham ma'lum ma'noda har birimiz adabiyotshunoslikka daxldor ekanligimizdan, bizni hayotimiz qaysidir bir tarzda adabiyotshunoslikka bog'langandan dalolat beradi. Chunki odam ko'rgan, kechirgan, guvoh bo'lgan narsalarga albatta baho beradi, uni tahlil qiladi, u to'g'risida fikr bildiradi. Adabiyotshunoslik esa badiiy asarlar haqida fikr bildiradigan, badiiy asarlarni mazmun mohiyatini bizga yaqindan tushuntirib beradigan fan sanaladi. Shuning uchun adabiyotshunoslik nafaqat nazariy, balki amaliy ahamiyatga ega bo'lgan, bizning turmush tarzimizga, har birimizni hayot tarzimizga, faoliyatimizga bevosita singishib ketgan fanlar sirasiga kiradi. Lekin u nomoddiy hodisa bo'lgani uchun har doim ham ko'rinavermaydi. Adabiyotshunoslikning eng qadimiy fanlar sirasiga kirishiga bir dalil bu Arastuning poetika asaridir. Arastuning poetika asari eramizdan avval yozilgan, lekin hanuzgacha unda bayon qilingan mulohazalar, badiiy asarlar to'g'risidagi mulohazalar hozirgacha o'zining qadr qimmatini to'laligicha saqlab keladi. Shuning uchun adabiyotshunoslik bu yangi fan emas, balki eng qadimiy fan sanaladi va bu fan bizni qaysidir darajada ijtimoiy hayotni tushunishimizga, odamlar o'rtasidagi munosabatlarni anglashimizga, hayotda ro'y berayotgan yangiliklarni qabul qilishimizga yaqindan yordam beradi. Chunki adabiyotshunoslikda demak badiiy asarlar to'g'risida fikr yuritiladi. Shakespeare'ning asarlari to'g'risida, Navoiyning asarlari to'g'risida, Tolstoy, Dostoyevskiyning asarlari to'g'risida yoki Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlari haqida, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov she'rlari haqida mulohaza bildiriladi va ularda bayon qilingan mulohazalar qaysidir bir tarzda bizni dunyoqarashimizga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun kishilarning dunyoqarashini belgilashda, kishilarning dunyoqarashiga yo'nalish berishda adabiyotshunoslik albatta muayyan o'rin tutadi. Shuning uchun adabiyotshunoslik xuddi badiiy asarlarning o'zi singari bizni har birimizni hayotimizda muayyan o'rin tutadi. Adabiyotshunoslik bu degani adabiyotshunoslik fani Arastudan boshlangan deyilsa-da, u Arastudan ham avval boshlangan. Chunki adabiyotshunoslikning asosi Arastudan avvalgi zamonlarda ham juda ko'p donishmandlardek, qadimgi Yunon donishmandlari, Hind donishmandlari asarlarida bayon qilingan. Adabiyotshunoslik xuddi falsafa, tilshunoslik, tarix fanlari singari bugun ham xuddi avvalgi zamonlarda bo'lgani singari o'zini ahamiyatini yo'qotmaydi. Albatta, endi bugungi zamonda adabiyotning shakli o'zgargan. Hozir endi masalan ertaklar multfilmlarga aylangan, qadimgi dostonlar bugun seriallarga aylangan, seriallar shaklini olgan, yoki bo'lmasa qo'shiqlar bugun shou tomoshalarga aylangan. Shuning uchun adabiyotni shakli, shamoili bugungi kunda o'zgarib ketgan. Bugungi zamondoshlarimizning hayotini esa
Turmush tarzini esa televideniyada namoyish qilinadigan seriallarsiz, bolalarimiz sevib tomosha qiladigan multfilmlarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Yoki har birimiz istasak istamasak qo'shiqlarni tinglaymiz va bu qo'shiqlardan har birimiz o'zimizni saviyamiz, dunyoqarashimiz darajasida ta'sirlanamiz. Va o'z-o'zidan ma'lumki, ko'rgan filmlarimiz haqida tomosha qilgan seriallarimiz haqida albatta bir qanaqadir bizda fikrlar tug'iladi. Qaysidir filmlarni ma'qullaymiz, qaysidir asarlarga nisbatan esa biz salbiy munosabat bildiramiz. Mana shuni o'ziyoq adabiyotshunoslik bu har birimizni hayotimizda, kundalik muomalamizda mavjud ekanligidan dalolat beradi. Adabiyotshunoslik faqat she'rni tarkibidagi qofiya, ritm, turoq, vazn yoki bo'lmasa hijo kabilarni o'rganish emas, balki badiiy asarlar bag'ridagi hayot, badiiy asarlar sahnasidagi odamlar haqida mulohaza yuritishdir. Shuning uchun Arastuning asarlari to hanuzgacha xilma-xil talqinlarga, xilma-xil fikrlarga asos bo'lib keladi. Demak, Arastuni poetikasida bayon qilingan mulohazalar bugun ham yashayotganligidan, bugun ham biz uchun hayot ma'nosini, inson umri ma'nosini tushunishimizga ma'lum bir nariga yo'nalish berib turganidan dalolat beradi. Shuning uchun adabiyotshunoslik har birimizni faoliyatimizda ko'rinmagan holda mavjud. U faqat maktab darsliklarida o'qitiladigan yoki filologiya fakultetlaridagina o'rganiladigan fan emas. U har birimizni faoliyatimizda namoyon bo'ladigan, lekin biz e'tibor bermaydigan eng zarur bir hodisalar sirasiga kiradi. Shuning uchun adabiyot bizni hayotimizga qanchalik singib ketgan bo'lsa, seriallar shaklida, kinofilmlar shaklida, multfilmlar shaklida, shou tomoshalar shaklida qanchalik singib ketgan bo'lsa va hayotimizdan qanchalik chuqur keng o'rin olgan bo'lsa, adabiyotshunoslik ham ma'lum ma'noda mana shunday o'rin egallagan. Shuning uchun adabiyot va adabiyotshunoslik bu bir-birini to'ldiradigan va ikkalasi birlashgan holda har birimizni hayot haqidagi tasavvurimizni boyitadigan fan sanaladi. Adabiyotshunoslik zamonaviy fan sanaladi. Qadimiy bo'lish barobarida zamonaviy fan sanaladi. Chunki u bugun hayotda yashayapti. Bugun hayotda har birimizni fikrimizda, har birimizni tasavvurimizda u namoyon bo'lib turibdi. Shuning uchun adabiyotshunoslik eng qadimiy shak fan bo'lish barobarida eng zamonaviy fanlar sirasiga kiradi. Faqat buni biz haligi hayotimizga singib ketganidan ko'p ham e'tibor beravermaymiz. Adabiyot deylik havoga o'xshaydi. Havo nafas olayapmizmi yo'qmi bu haqida biz o'ylab o'tirmaymiz. Lekin adabiyotni mavjudligi, adabiyot yashayotganligi haqida ham xuddi shunday ko'p ham o'ylab o'tirmasdan fikr yuritaveramiz. Chunki ko'rayotgan haligi tomoshalarimiz, biz guvohi bo'lgan voqealar va o'zaro gap so'zlarimizda hammasi adabiyotda qaysidir tarzda aks etadi va adabiyotda aks etgan ana shu hayot manzarasi bizni ongimizda turli xil fikrlar, assotsiatsiyalar, hissiyotlar uyg'otadi va mana shu fikrlash jarayonida har birimizning hayot haqidagi, bugungi dunyo haqidagi, ajdodlarimiz to'g'risidagi, kelgusi avlod haqidagi tasavvurimiz boyib boradi.